assalomu alaykum hurmatli obunachilar house mobile magazinida bugun количество tovarlarimiz keldi eslatib o'taman bizda har bir smartfon yuzlab smartfon ichida tanlaniladi a plyus holatda bo'ladi keyin ko'p joyda reklama qilib sotishadi jica arzonroq narxda ham ko'rishingiz mumkin lekin bizda imkoni qadar hamma joydan narxlarni solishtirgan holatda eng arzon narxda chiqariladi bizda hamma tovar a plyus bo'ladi bizda b kategoriyadagi tovarlar a holatdagilar umuman aralashtirilmaydi hammasi a plyus yangidek bo'ladi va bizda bitta afzallik jihatimiz oldindan to'lovlarsiz va bizga siz xohlagan har bir smartfonni har doim zakaz berishingiz mumkin har doim nalicиada bo'ladi bizda filiallarimiz ko'pligini hisobiga har doim sizlar izlayotgan smartfonni sizlar izlayotgan rangda olish imkoni bor va bizda qulayliklar nihoyatda ko'p albatta bizni telegram kanallarda kuzatib boringlar kun davomida chegirmalar haqida ma'lumotga ega bo'lasizlar va bizda shunaqangi kojadan tikilgan original barsetkalar keldi buni dubaydan olib keltirdim количество keldi buni zo'r tomoni ko'rinishi nihoyatda chiroyli ishlangan va mana отпечатка ochiladi ko'rdilarmi mana ichlarini ham ko'ringlar mana pasport solgani plastik kartalar solgani pul solgani ichiyam kenggina judayam zo'r narsa ekan mana qaranglar munday solib turib mana bitta bosgan paytlaringda bo'ldi qaytib ochilmaydi mana qo'lga ilib olib barseta ishlatadigan insonlar uchun mana ayni muddao bo'ladi nihoyata original mahsulot toza mahsulot narxi ellik besh dollar turadi buni o'zari narxini solishirsalaringiz bo'ladi любой joyda to'qqiz y ming sotiladi dubaydan o'zim olib keltirib qo'ydim kalitstvada bor atigi ellik besh dollarga haqiqiy ko'chadan bo'lgan original mahsulot mana kimga qiziq bo'lsa zakaz berishlaringiz mumkin xudo xohlasa endi esa man sizlarni narxlar bilan tanishtirishni boshlayman xudo xohlasa birinchi bo'lib hozirgi paytda eng zo'r sotilayotgan telefon qaysi desalaringiz man o'ylanmasdan ayta olaman samsung s yigirma bir ultra judayam bahaybat kamera modulga ega bo'lgan premium klassdagi bu smartfonni sizlar uchun to'rt yuz yigirma dollardan a plyus holatda qilt yangi desni beraman telefon yangi telefondan farq qilmaydigan darajada tiniq bo'ladi -da, xudo xohlasa va bu smartfonni opератivniy paмять o'n ikki plyus 20060, batarya, ekran, 8 256 yuz ellik xotira exsinis yigirma bir nol nol protsessori besh amperli quvvatli batareya dinamik amalet ekran bir megapikselli 100 megapil yuz kamera xullas mukammal darajadagi ultra premium flagman model hisoblanadi bemalol 2 xil rangda bo'ladi hamma rangidan налиtad bor xudo bor. endi esa man sizlarga eski Ultra dan ultradan keyin eski yigirma bir ultradanda ko'ra kuchliroq lekin eski model 1 yil oldin chiqqan model ya'ni eski yigirma ultra ilk bor 100 xli bir yuz sakkiz mega kamera bilan jihozlangan premium ultra modelda ikki xil rangda ishlab chiqarilgan ikkala rangidan kelgan, xudo xohlasa ho, Xo'p, bu yerda xo rosa ko'p man sizlarga ikki xil rang ko'rsatib beryapman hammasi a holatda mana holatigaa video ko'rinsa ideal holatdaligiga bitta baho berib qo'yasizlar yangidan farq qilmaydigan darajada a plyus holatda esigima ultralari uch yuz qirq besh dollardan qilib beraman snapdregan sakkiz yuz oltmish besh besh ming amperli batareya dinamik amaliot ikki x ekran bir yuz sakkiz megapikelli kamera yuz xli optik zun mukammal darajadagi pubdd ham to'qson fps bemalol qo'llab quvvatlay oladigan premium flagman model s esigima ultra modellarimizni uch yuz qirq besh dollardan xarid qilish mumkin xudo xohlasa bizdan endi esa man sizlarga samsung Note seriyani eng so'nggi avlodi hisoblangan samsung not yigirma ultralardi mana количествоsini olib kelib qo'ydim mana ko'ringlar qo'limga ham sig'mayapti bu modellarimiz mana ideal holatda mana ko'ringlar har bir rangi o'zgacha uslubda ishlangan atigi uch xil rangda ishlab chiqarilgan klassik ko'rinishga ega bo'lgan qora rangda orqasi глянцевый e ishlangan snapdragon sakkiz yuz yetmish besh protsessoriga ega ekran dinamik amaliyot displey bilan jihozlangan bir yuz yigirma gesni qo'llab quvvatlaydi matviy korpusi esa bronza rangda chiqqan bu esa faqatgina not yigirma ultraga xos bo'lgan rangda hisoblanadi buni optik zumi ellik ixni tashkil qiladi lekin hech qanday detalni uzoq sanamaydi pastdagi plyonkalar olinmagan mana hurmatli obunachilar ko'rganda ko'zni quvnatuvchi betakror ko'rinishga e'tibor beringlar buni qirrali dizayni espen perosi eng mukammal seriyadagi note seriyani eng zo'r tanlov desak bo'ladi albatta keyingi ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi yillarda note seriyaga talab ko'p lekin not notsi chiqarish to'xtatildi lekin undan keyingi chiqqan modellar not kuchiga ega e bo'lgan s seriyalar chiqishni boshladi bari bekoro notni o'ziga xos o'rni bor samsung tarixida bu, bu smartfonlarni eng salafan ideallarini atigi to'rt yuz dollardan olish imkoni bor hurmatli obunachilar eng ideallarini lekin b holatdagilari uch yuz dollarga ham bor lekin man o'n to'qqiz yillik tajribadan kelib chiqib sizlarga aytishim mumkin man har doim yangi telefon olishlarini tavsiya qilaman yangidek holatda shunaqangi a plus holatdagilari bu telefonlarni mana o'zim hamo'n to'rt puru olayotgan paytimda dubayda ochib kutib olib sotib yuborganman o'sha yerda o'zi foydsiga keyin bir haftadan keyin to'rt yuz dollar yoiga bitta klientimiz qaytarib bergan paytlarida olganman jidchi ishlagan lekin to'rt yuz besh yuz dollar arzonga olasizlar bu telefonlarni esa paytida bir ming to'rt yuz dollark telefonni sizlar to'rt yuz dollarga olasizlar ming dollar arzonga olyapsizlar yangiday holatda endi esa dunyoning buklanuvchi smartfonlar ichida samsung telefonlari juda judayam o'z o'rniga ega bo'lgan modellar hisoblanadi samsung ze filip ikkisi bu mana bu yerda ekrani bo'ladi ekranlari nihoyatda tezkor tiniq mana ekran bu yerda ham bor ko'rsatsa bo'ladi endi bu smartfonlarimiz rangiga e'tibor beringlar qaranglar qanaqa chiroyli telefondan zerikkan insonlar shoshilinglar ikki dona atigi ikki yuz dollardan hurmatli obunachilar zefilip ikki yuz dollarga olasizlar qaranglar o'n besh yidan arzon qaranglar buklanuvchi smartfon paytida samsung kompaniyasi bu telefonlarni sotish uchun chiqarmagan o'zi uchun chiqargan rosa qimmat detallardan tashkil topganligi hisobiga buni mijozlar olmasa kerak deb o'ylagan paytida bir yarim ming dollarlik telefonlar ikki yuz dollardan yangi holatdagilari sizlarga ikki dona muntazir orqasi matv ishlangan ikki yuz ellik olti xotira sakkiz gegabayt plyus sakkiz gegabaytli ram mukammal darajadagi premium flagman model sizlarga atigi ikki yuz dollardan mana shoshilinglar ikki dona hoziroq telefon qilinglar quyidagi nomerlarga endi esa man sizlar uchun hop s esigima plyuslar tavsiya etaman bugun s esigima plyuslari kuni albatta ranglariga e'tibor beringlar mana space gray rangda ideal holatda plyus holatda snapdragon dragan sakkiz yuz oltmish besh to'rt yarim miaperli quvvatli batareya dinamik amalet ekran bu bts rangi deyiladi orqasida mana yuraydi logotipi like bor ayollar uchun ayni muddao bo'ladi ajoyib rang to'vlanuvchi rang rangi o'zgarish qobiliyatiga ega smartfonimizni ishlash вооще плавный xullas mukammal darajadagi smartfonda atigi ikki yuz yetmish besh dollardan sizlarga house mobile taqdim etadi buni oq va boshqa ranglari qizil ranglari naliiyad bor vitrinamizni viterinamizni bo'ladi ham vitrinamiz to'la, tola. telefonlar hop endi esa bu modeldan ko'ra ham qiziqarli model hixchamroq model um, so'rayotgan mijozlar uchun mana esigi mana o'zi Elegantni, kompaktni dizayn bir qo'lda erkin undashuvchi ishlatishga qulay hisoblangan Snapdragon 865, 4000 amperli quvvatli batareya dinamik AMOLED ekran 3 işte ta optik linza bilan jihozlangan tiniq kameralarga ega old tarafida ham ajoyib kamera modullari ishlayotgan vaqtingizda umuman xalaqit qilmaydigan joyga joylashtirilgan tezkor 120 yuz yigirma ekran mukammal darajadagi smartfon 12+8 ram 128 e GB xotiraga ega bo'lgan bu premium flagman modelni sizlarga qaynoq chegirma narxda 249 yuz qirq dollardan qilib beramiz Xo'p, endi esa bundan da qiziqarli modellar tanishtishni boshlayman mana samsung S21 va s 21 Plus modellarimiz bu smartfonlarda koliчствоda keldi tovarimiz to'la vitrinaga sig'magani uchun bir donadan ko'rsatyapman mana plyonkalar olinmagan ko'rinsa agar mana atrof полный plonkalar olinmagan bu ham qop qora ideal holatda rangga e'tibor beringlar S21 dagi space Gray, buniki esa tim qora space black bo'ladi

shunaqangi batareykasiga вahe qattiq qaraydigan insonlar uchun s girma bir tavsiya et etaman endi yigirma bir plusga gap so'z bo'lishi mumkin emas katta ham emas kichik ham emas mukammal darajadagi flagman modelni atigi uch yuz o'n besh dollarga sizlarga mayli uch yuz o'ndan qilib beraman hurmatli obunachilar chegirma narxda bemalol zаказ berasizlar eslatib o'taman как новый holatda yangi telefon oldim deb hisob qilaverasizlar garanti tanlovlari bilan chiroyli qilib yetkazib beramiz inshaalloh endi esa man sizlarga o'sha bu smartfonlarni tanitgan afsonaviy legendarniy smartfon samsung s o'n g smartfonlari ekranlari ham mana yaltillab turibdi как noviy holatda aura blu rangi faqatgina s o'n besh ga xos bo'lgan premium flagman model hisoblanadi paytida o'zbekiston uchun chiqmagan bu telefonlar beshgni qo'llab quvvatlaydi katta va yorqin displey kuchli operativka katta hajmli xotira bu gigant telefonni batareykasi ham gigant to'rt yarim ming amperli batareya bilan bir kun kun davomida bemalol ishlay oladi oldin operatorlarimiz faqat eson besh ishlatishar edi endi endi yangi modellar chiqib es ikkirma ikki sk igirma uch plus ishlatishyapti hozir lekin so'n besh ni o'zim ishlataman hozir mana azbek akam bor podgotovka bo'limida ishlaydilar sizlarni tovarlaringni специальный birma bir hamma joyini kamerasi слуховой mikrofoni sensori ichi ochilmaganligi hammasini tekshirib keyin sizlarga yuboradilar shu azbek akam s 15 beshd ishlatadilar sababi bugungi вызов 1 yildan keyin ham turadi bugungi zapislar 1 yildan keyin ham zapis qilinib turadi telefoningizda xullas haqiqiy operatorskiy telefon tinimsiz telefonni ishlatadiganlar baraka topadi olib batareya jihatdan ishlash jihatdan, svazь jihatdan sizlarning ishonchlaringni 100% qozona oladi endi esa samsung a 90 modellarimiz a 90 ni bilasizlar hozir topish amrimahol topib bo'lmaydi deyarli a 90 lar. ko'ringlar endi bu telefonlar mana ko'rib erasizlar mana hammasi bunaqa salafan olinmagan mana pasti salafandan olinmagan qilt yangi ekrani amalet displey to'qson oltmish e, gersni tashkil qiladi orqasi steklanni korpus olti plyus olti ram snapdragon sakkiz yuz ellik pubgda oltmish fps qo'llab quvvatlaydi to'rt yarim ming amperli quvvatli batareya bilan jihozlangan uchta optik linza oldi esa ajoyib selfi kamera joylashtirilgan smartfonimiz juda ham jozibali bu smartfonlarni manga asosan yoqadigan jihati telefonni orqasidagi xoshyalari chisiqlari juda yam telefonga joziba bag'ishlab turadi keyin esa qo'lga zo'r o'rnashishi orqasini aval ishlanganda qo'lga n quchoqlab oladi ishlatishga rosa qulay tezkorligi jihatidan ishlash плавныйligi jihatidan xotirasi kattaligi operativniy память kuchliligi hamma jihatdan mukammalliligi aserada bunaqangi seria topish qiyin haqiqiy gemerskiy smartfon atigi bir yuz yetmish besh dollar evaziga mana plyonkalar olinmagan mana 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 plyonkalar shunaqa ideal holatda a e to'qson e, modellarimiz sizlarga muntazir endi esa a to'qsonni ortda qoldirayotgan a to'qsondan ko'ra ko'proq sotilayotgan talab juda yam ortib borayotgan kundan kunga qaysi model bilasizlar bu model samsung a sakson ikki man har doim oq rangni yoqtiraman shuning uchun oq rangni birinchi ko'rsataman bu orqasi mativi ishlangan qo'lni izini bilintirmaydi kamera modullari esa korpus bilan hamohang bo'lgani hisobiga juda judayam chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi bu smartfonlarimiz snapdragon sakkiz yuz ellik besh protsessoriga ega ekran gersovkasi esa amaliy displey to'qson gersni tashkil qiladi qora rangi ham idelari bor mana plyonkalar olinmagan pastda mana endi bu smartfonlarimiz hamma rangida nalичиada bor yumshoq binafsha rangda mana ko'rib juda judayam kuchli olti plyus oltidan bir yuz yigirma -ge, sakkiz gegabayt xotiraga ega narxi atigi bir yuz to'qson besh dollardan yangidek a plyus holatdagilari holatda sal b plyuslari a minuslari esa sizlarga bir yuz sakson besh dollardan qilib beramiz endi man sizlarga shunaqangi a plyuslarini xudo xohlasa eng arzon narxda qilib beraman bu smartfonlar dastavkasi mutlaqo bepul tarzda yetkazib beriladi har bir smartfon uchun kafolat qog'oz beriladi va har bir smartfonni bizda nazorat bo'limimiz sizlarni rozi qilmagunicha sizlarni xizmatlaringda bo'ladi xudo xohlasa endilikda man sizlarga anchadan beri kelmay qo'ygandi juda ko'pchilik so'raydi bu smartfonlarni qaranglar rangi sizlarni hayratga soladi har bir rangi hech qaysi bir smartfonda takrorlanmagan ranglar hisoblanadi takrorlanmas uslub takrorlanmas ranglar ajoyib jozibali smartfonlar samsung m yigirma uch mana plyonkalari olinmagan pasalafan ekranda laminatsiyalar ham bor zаvоdскoy bu bronza rangi bu notima ultra mana ko'rsatingda bu bronza rangdan ko'ra ham chiroyliroq qilib ishlangan yorqin bronza rangda ishlangan va yalpiz rangda islomiy yashil rangda ishlangan juda yam jozibali endi esa izmurud rangda qora ham emas yashil ham emas ajoyib rangda ishlangan juda judayam kuchli juda yam jozibali smartfon va bu smartfon sizga kerakli bo'lgan barcha imkoniyatdan foydalanish uchun imkon yaratib beradi katta hajmli xotira kuchli operativka katta va yorqin displey kuchli quvvatli batareya xullas mukammal smartfon sizlarga atigi bir yuz ellik to'qqiz dollardan qilib beraman endi esa bu telefonni akasi m o'ttiz uch ko'rsatib beraman mana bu rangni bilasizlar bu o'zimizga tanish rang bu esa ajoyib blu rangda bunaqa rangni o'zim birinchi marta ko'rib turibman to'g'lanishga e'tibor beringlar telefonni o'zim ishlatib yuborgim kelib ketdi to'g'risi o'zi ikkitadan telefonim bor uchinchi telefonga ehtiyojim yo'q shuning uchun sizlarga taklif etaman telefon chotki. buni batareyasi besh ming amper ekrani amaliot olti gegabaytli operativka 128 yuz xotiraga ega 4 ta kamera linza bilan jihozlangan kamera modullari esa xuddi iphonlarni eslatadi sizlarga ekrani katta batareyasi kuchli ishlash плавнiy bundan ortiq hech kimga misol uchun boshqa narsani keragi bo'lmaydi albatta sizga kerakli bo'lgan imkoniyatlardan foydalanish uchun imkon yaratib bera oladi smartfonimiz narxi keladigan bo'lsa, narxini 175 dollardan qilib beraman hurmatli obunachilar ideal holatda olti operativkali xudo xohlasa endi esa bu smartfonlar ichida o'ziga xos o'ringa ega bo'lgan o'ziga xos smartfon şey şey mana qaranglar hamma rangidan ikki donadan ko'rsatib beraman sizlarga endi oltmish to'rt bo'lishiga qaramasdan o'ttiz ikki besh bir yuz yigirma sakkiz bo'lishiga qaramasdan narxi bir xil nimaga bilasizlarmi qaranglar mana plyonkalar olinmagan mana hammasi qilt yangi holatda bunaqa holatda a auttiz ikkini topish amrimahol lekin a auuttiz ikkini kliyentlar hozir yangisi bo'lsa ham olishadi bu nimaga zo'r desalaringiz qo'lda shunaqa zo'r o'rnashadi hojionalarga yoki o'zlaringizga ayni muddao bo'ladi olishga qaranglar bitta hojionaga misol uchun telefon olmoqchi bo'lsalar hodaga qora rangini olib bersalaringiz mazza qilib ancha yillar duo qilib sizni ishlatishadi bu telefonni bitta olib berganingizdan keyin ekrani amaliet to'qson gersli besh ming amperlik quvvatli batareya katta hajmli xotira oltmish to'rt kuchli operativka to'rt gegabayt endi hamma ilovalarda qatimasdan плавный ishlayveradi haqiqiy ish uchun mo'ljallangan мощный smartfon yoshi katta insonlar duo qilib an ancha yillar ishlatishadi va mana yoshi katta insonlarga mos to'lin oydey oq rangda ideal holatda narxlari atigi bir yuz qirq dollar turadi bitta olib berganlaringdan keyin o'n yil o'n yil hech qanaqa hech qanaqa ish ko'rsatmasdan hech qanday muammo ko'rsatmasdan bemalol ishlay oladi endi esa arzon pulga manga sakkiz operativkali telefon bering keyin ekran овалны bo'lsin flagman telefon bo'lsin kuchliroq bo'lsin degan insonlar uchun snapdragon prosessoriga ega bo'lgan qayrilgan displey oled eng qimmat eng tiniq eng tezkor displey bilan jihozlangan ellik ikki megapixelli tiniq kameralar yorqin displeylar uzun uzunchoq korpus qo'lga zo'r o'rnashuvchi judayam jozibali ko'rinishga ega bo'lgan mana tagidagi salafanlari olinmagan xohlang qorasini oling xohlang oqini oling biz sizlar uchun mutlaqo bu smartfonlarni atigi bir yuz yetmish besh dollardan mutlaqo bepul tarzda yetkazib beramiz endi esa not seriyani afsonaviy smartfonlari not seriyada takrorlanmas dizaynga ega bo'lgan takrorlanmas not seriya компактный not seriya not seriyalar odatda katta bo'ladi bu esa juda judayam kichik ishlangan qo'lda bitta qo'lda ishlatishga mo'ljallangan smartfon hisoblanadi оперативный pameti o'n ikki gigabaytli ikki yuz ellik olti xotiraga ega ishlashlari очень плавный ishlaydi mana ekrani amalet batareykasi bir kunga bemalol yeta oladi holati a plyus holatda bu smartfonlarimiz atigi ikki yuz to'qqiz dollardan sizlarga aura blu rangi faqatgina not o'n plyusga xos bo'lgan rang endiqarang to'lin oydey oq ok rangda yangidek holatda qaranglar qanaqa chiroyli atigi ikki yuz sakson dollar ekan not o'n plyusni olasizlar katta displeyda ishlash naqadar maroqli bo'ladi spn Pro bilan esa sizni hayoligizga kelgan har bir g'oyani daftarga yozgan kabi osonlik bilan ekranga yozib qo'yasiz joyga qo'ygan paytigiz tez сохrа bo'lib qoladi smartfonimiz S Pen peros bilan turli xil imo ishoralar bilan turli xil ilovalarni boshqarish uchun imkoniyat yaratib beradi bu esa ancha qiziqarli ma'lumot desak bo'ladi albatta. endi esa samsung fanatlari uchun galaxy samsung s esigima fan edition plonkalar olinmagan ideal holatda 6+6 plyus olti ram bir yuz yigirma gersli displey eng tezkor eng kuchli protsessor eng tezkor eng kuchli eng yorqin displey kuchli batareya xullas fan edition deyotganim bejizga emas bu fanatlar uchun premium flagman qilib chiqarilgan atigi ikki yuz o'n dollardan qilib beraman hurmatli obunachilar ikki yuz o'n besh edi sso'n besh jdan arzon hurmatli obunachilar shoshilinglar kimga qiziq bo'lsa orqasi aвалныy ishlangan qo'lda shunaqa элегантный turadi orqasi hisobiga qo'li izini bilintirmaydi har doim yangi telefonga o'xshab turadi xullas mukammal darajadagi smartfon atigi ikki yuz o'n dollar evaziga sizlarga muntazir endi esa burgundiy digan rangni eshitganmisizlar faqatgina bu esigimiki ultraga xos bo'lgan rang hisoblanadi mana plyonkalarni ko'ryapsizlar ko'rinyapti mana ideal mana tepasidagi plyonkalar ham olinmagan qaranglar bu telefonlar yangi ochib turib siz misol salafanda chiboraiz bu bular qanaqa qilib ishlatgan deb o'ylaysizlar ishlamagan deb o'ylayapman mani naznimda haqiqatda telefon свежий turibdi smartfonlarimiz besh yuz o'n ikkitalik olti yuz ellik dollar ikki yuz ellik oltitalik olti yuz yigirma dollar hurmatli obunachilar hajmini o'zi tanlab bizga buyurtma berishingiz mumkin agar klassika uslubda va green rangda sor so'rayotganlar bo'lsa bulardan ham bor albatta narxlari bir xil rangiga qarab narxlar o'zgarmaydi bizda hammasi bir xil narxda bo'ladi endi esa man sizlarga элегантный dizaynga ega bo'lgan samsung s yigirma ikki modellarimiz qaranglar oq ok rangi kamera moduli uch xli optik zum 3.5 yarim ming amperli quvvatli batareya snapdragen sakkiz gen bir prosessorga ega bo'lgani hisobiga uch yarim milamper batareya yetib ortadi nimaga desalaringiz bu sizlarni hayot tarzlaringizga moslashadi va batareyasini ham shunga qarab rasxod qiladi agarda siz o'yin o'ynasangiz protsessorni bor kuchi o'yinga mo'ljallanmaydida ayrim belgilangan o'yin uchun mo'ljallangan joyi o'yinga sarflanadi kuchi qolgan joyi ishlamay turadi buni hisobiga batareya tejaladi bu esa aqlli batareya aqlli protsessor eлегантniy dizayn eng kuchli eng tezkor eng yorqin displey kichik bo'lishiga qaramasdan katta smartfonlardan ko'ra plavniyga o'xshab turadi kattaga o'xshab turadi o'zim operatorskiy nomerda o'tirgan vaqtimda samsung albette, tezgör, plavni, s yigirma ikkidan foydalanaman albatta juda zo'r tezkor juda ishlatishga плавнiy связьlari batareyasi hamma jihatdan mani ishonchimni qozongan sizlarga ham taklif qilaman biz sizlarga faqat yaxshi narsani tavsiya etamiz hurmatli obunachilar endi esa s yigirma uch plusdi hayratlanarli xotiraga ega bo'lgan ya'ni besh yuz o'n ikki gegabayt xotiraga ega bo'lgan samsung sch plyus modelimiz sizlarga muntazir narxi atigi yetti yuz yigirma dollar qilib beramiz holati ideal holatda matoviy korpus tiniq optik linzalar sakkiz plyus sakkiz ram ikki yuz besh yuz o'n ikki gegabayt xotira qora rangda holati yangidek holatda hurmatli obunachilar juda judayam интересный smartfon endi esa iphone o'n ikki pro maxda bitta goldni olib oldik telefon yangidan farq qilmaydigan darajada ideal holatda sakson olti foiz batarieya bir yuz yigirma sakkiz xotira atigi olti yuz o'ttiz dollar iphone o ikki pro so'rayotganlar uchun ikki yuz ellik olti sakson bir foiz batareya ideal holatda qora rangda besh yuz qirq dollar iphone o'n uch pro max so'rayotganlar uchun bir yuz yigirma sakkiz sakkiz foiz batareya ideal holatda yetti yuz to'qson dollar endi iphone xr muxlislari oqini so'raysizlar bilasizlar kelishiga tez sotiladi bir dona keldi oltmish uh, to'rt sakson foiz batareya ikki yuz qirq besh dollar halo holatda mana endi esa bizda iphone o'n to'rt pro ham keldi ikkita sim kartali ideal holatda zaryadнiйlar ham bor bir yuz yigirma sakkiz yuz batarekali to'qqiz yuz ellik dollar qilib beamiz hurmatli obunachilar yangidek holatda hurmatli obunachilar sizlarga shu smartfonlar tanishtirdim lekin har bir smartfonni dizayniga javob bera oladigan hammasidan ko'ra jozibali ishlangan kutib olinglar rossiya bozorini o'ttiz besh foizini egallagan honor x to'qqiz a modelimiz bu modelimizni kamera moduli esa qaranglar qanaqa deb o'ylaysizlar kamerasini o'rtasidan o'zini заводкой yozuvlari munday yumaloq qilib juda yam jozibali ingichka tonkiligiga e'tibor beringlar ingichkaligiga va buni ekranida zавадской laminatsiyasi ishlanmagan ekran esa oled displey bilasizlar oled amaliyotdan ko'ra qimmatroq displey bo'ladi tezkorligi ishlash tezligi ko'zga ziyoni kamligi bilan juda ko'pchilikka yoqadi ishlashlari плавныqan tezligiga e'tibor beringlar вasще tez honay x to'qqiz karobka hujjatlari bilan to'rtga bir yuz yigirma sakkiz gegabaytli komplektatsiyasini ko'rsatib beraman mana zaryadniklar ishlamagan deyarli hurmatli obunachilar shoshilinglar bu smartfon ho'p mana aytaman sizlarga ge, olti gegabayt oперативный pamмятьga ega bir yuz yigirma sakkiz gegabayt xotiraga ega narxi esa hop ikki yuz o'n dollar atiga hurmatli obunachilar ikki yuz o'n dollar mana shu samsung s eski mafe bilan bir xil sizlar kommentariyada yozib qoldiringlar qaysi birini olgan bo'lardilaringiz samsung fan edition lg to'qqiz a honar x <laughs> to'qqiza adashib ketdim mana sizlarga video tayyorlayapmiz hozir so soat -so birdan o'tdi bizna kun davomida videoga olishga imkoniyatimiz yo'q do'konda har doim odam arimaydi birinchi filialda hozir ham imkoni yo'q kechki payt bir ikkigacha ishlashadi birinchi filialimiz bu filialimizda xudo xohlasa mana kech bo'lishiga qaramasdan video olyapmiz sizlar uchun arzon pulga smartfon ko'rsating deganlar uchun mana ikkita karobka hujjatlari bilan honor modellarimiz va vivo modellari ekranda zapaska plonkalar ham ishlanmagan iş, iş, telefonni kamera modullari jozibali qilib ishlangan vivo e o'n besh s va Honor x 6 modellarimiz narxi kelgan bo'lsa, xo'p, 100 dollarga 115 dollarga xarid qilishlaringiz mumkin xudo xohlasa yangidek holatda smartfonlarimiz endi esa 6 ga 128 yigma Note 10 pro modelimiz bor 155 dollar qilib beraman holatlari normal holatda kimga qiziq bo'lsa keyin esa qaranglar mana Xiaomi 13 Lite 8256 sakkiz Note 12 pro 8256 ikki

bizni kuzatishda davom etinglar biz sizlarga har doim yaxshi narsalar ilinamiz va bizda har doim sizlar istagan telefonda sizlar istagan rangda sizlar istagan xotiraga ega bo'lgan modellarini eng qulay tarzda bepul tarzda yetkazib berish xizmatimiz mavjud bizda har bir xodim professional darajada xizmat ko'rsatadi sizlar uchun biz sizlarni rozi qilmagunimizcha sizlarni biz e'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'linglar